Assalomu alaykum aziz tomoshabindoshlar, kanalimga xush kelibsiz. Bugungi videoyim qisqacha video bo'ladi. Mani xaridlarim haqida, pishiriqlar uchun. Bularni men 2 kun oldin qildim. Xaridimni Ashandan oldim. Kimgadir foydali bo'ladi degan umiddaman, chunki o'zim ham shunaqa videolarni juda yaxshi ko'raman. Yoqadi menga. Ko'rib mumkin o'zingizga xulosa chiqarib olasiz degan umiddaman. Xulosa hozir hammasini bir chekkadan aytib o'taman. Aytganimda 2 kun oldin olgan edim Ashandan. O'zi Ashanga emas, men aviamotornida Uyutera degan yaxshi bir magazin bor edi. Pasuda, masuda, shunaqa bir idish tavoqlar, har xil tortlar uchun narsalar sotilardi. O'sha uchun borgan edim. Borsam, u magazin уже yopilgan ekan anchadan beri. Keyin как раз oldida Ashan bordi. Ashanga kirsam, aksiya, raspradajalar. Keyin o'shadan men ham foydalanib chiqdim. Birinchi bo'lib manaqa podloshkalarni ko'rsataman, pirojniylar uchun. Bular 49 so'mdan. Shuni Ashanga kirsalaring, shu bitta o'rtadagi ryad ko'p narsani 49 so'mdan qo'yib tashlashgan. Bular boshqa payt 49 so'mdan ola olmaysizlar. Juda yaxshi vigitni narxlar bular. Men ikkita manaqa kichkina nimasidan oldim, razmeridan. Keyin manaqa o'rtancha razmerdan oldim. Kattalari menda bordi, chunki men bir paytda zakazga tort olardim. Zapas hali turibdi menda. Shu kichkinalari yo'q edi, pirojniy uchun shularni oldim. Aytganimdek, bular 49 so'mdan. Keyin formochkalar, keks uchun, kapkeyk, kapkeyk uchun ichida 100 dona 49 so'mdan ekan bular ham. Bularni men u yil yozda 100 nech puldan olgandim. Ketishimdan oldim. Chunki pirojni, mirojni pishirlar, ag'baqa borish uchun dasturxonga juda chiroyli chiqadi bular. Shu uchun shu yerdan olib ketgan edim. 100 nech puldan olganim esimda. Hozir 49 so'mdan turibdi. 100 dona 2 pachka oldim, lekin pushaymon bo'ldim. Yana 3-4 pachka olish kerak edi. Hozir endi borishga vaqtim bormi, yo'q bilmadim. Ko'raman. Ulgursam boraman. Keyin yana mana bunaqa nimalar. Nimadir deb buni tortni tekislash, forma berish uchun yonlariga. Bu ham 49 so'mdan turibdi. Bu почти tugagandi. Ikkita mushta yotgan ekan. O'sha uchun korobkasini ham ko'rib turgan, sal pachaqmachaq chiqib qolgan. Buni ham 49 so'mdan oldim. Buni ham kachestvasi yomon emas. Yaxshi bir xil plastmas, qattiq yoki xurubki bir ingichka nima yupqa bo'ladi. Bu yaxshi ekan. Nimasi kachestvasi, gibkost deyiladi. O'sha gibkosti ham yaxshi. Ham biron joyini qo'lingizni qirib olib, nimaji o'tkir joylari yo'q. Hammasi kachestvasini qilingan. Bitta, ikkita, uchinchisi mana bunaqa zigzaglik. Buni oldim 49 so'mga. Keyin mana buni oldim 49 so'mga. Bu kokteyllar uchun. Men lekin nima qilmoqchi edim bolalar uchun. Cake pops. Bilmadim, bular bo'larmikan, yo'qmi, lekin ishlatib ko'raman baribir ham. Cake pops uchun. Mumkin kanalimda pishirib o'tsam kerak, ko'raman yana. Keyingi olgan formochkam bu kichkinagina formochka, lekin bu qimmatroq. Buni уже men boshqa отделdan oldim. Birinchi aksiyadan olgan narsalarimni ko'rsatib o'tdim. Bunisi pirojnilar qilgandan keyin biskvitni kesib-kesib olgani yoki shuni ichiga bir xillar o'zimizga salatiklar qilib, podachasi chiroyli bo'lishi uchun nima qilishadi. Buni menga nimasi yo'qdi, biskvitni ham kesib olgandan keyin bir tarafidan mamlay qilib chiqarib olsa osongina chiqar ekan. Buni narxi 200 nech pul. Men qachondan beri o'qitar yurdim, shunaqa nimalar topolmas edim, lekin 200 nech pul bo'lsa ham oldim. Lekin sifati yaxshi, qalingina. Bu ham yaxshi. Keyin olgan narsam, buni 100 nech pulga oldim, lopatichkani. Silliqqina, buni ham nimasi yaxshi. Bir xili bor, juda uncha yaxshi emas. Bikmatda pishirgandan keyin уже bilinadi o'zi. Qanaqa emasligi. Menda shunaqa firma bordi, necha yil ishlatdim. Hozirgacha yomon emas, yaxshi, faqat uchlari qorayib qolgan.
uçları koray poganı üçün bitti şu yenge oldu. Bunu rüzgarga kirakli narsa. Kigin tort dikiş üçün tort dikiş edigen korjlarını çukur koymak kanalar aynı. Bana ne kanarsa köpçelik bilişedi bunu. Bunun içinde yine bir de zapas. Bana ne kısımı bor. Bir yolu eğer iki tane korjda kesemem siz koyasız. Ben bir yolu iki tane kesmesem kere. Ben çikaları da yakışır. Nasıl bu? Razmer. Eğer ne kumakçı bölseyiz. Koyun yaptı. Bana numaları da koyup çıkasız. Bir kıl buluş gerek. Rasta yanıları. Koygandan keyin korj ushlab turib, mana shu tarzda kesiladi. Shunda korjlar ham bir tekis chiroyli chiqadi. Qachondan beri qarab yurdim, hamat pichoq bilan, ip bilan kesar edim. Buni narxi 170 nech puldan ekan. Buni ham oldim. Keyin olgan narsam mana bu narsa. Buni Uman boshqa odelda oldim. Qayerdan apriskitil deyiladi. Suvlar sepadigan gullar uchun sepishadi ko'p kishi. Katta, kichik har xil razmerlari bordi. Mana shu kichkina razmerini oldim. Qachon beri o'qitib yurdim. Hammasi katta edi. Buni propitka uchun oldim. Tortlarga propitka qilish uchun kichkinagina, ixchamgina. Buni narxi 80 nech pul bo'lsa kerak. Anlığını ait olmayan şu 80 neç buldu ortası da. Ki yenge olgan narsalarım. Mamla kayın pasıpkalar. Tortlar, pirojniler üçün. Bunlar 31 sum, 32 sum mu? 30 sum. 30 sum oraları da. Kımmat demez. Bana bu zalatisti rangı cüda çiroli rangı. Ki yenge bana bu cüda ne? Ne? Keyin yana mana bunaqa yulduzchaliklari. U yerda xilma-xili bordi. Men bitta-ikkita qilib oldim. Mana bunaqa yana ham krujochkilar, keyin shokoladnisi. Xullas, mana shular. Kimgadir foydali bo'ldi deb o'ylayman. Videoni rosa uzundan-uzun qilib cho'zmayman. Men bilan bo'lganlaring uchun katta rahmat. Kanalni kuzatib boringlar. Hali qiziqarli narsalar qo'yib boraman. Bolalarimni maktabga chiqib olishsin. Hozir bilasizlar, Moskvada 10 kun dam olishadi. Ulgura olmayapman, rostini aytsam. Ham kanalga, ham oilaga vaqt ajratishga harakat qilyapman. Ham to'qish loyihasi, ham pishiriqlar loyihasiga inshaalloh qo'yib boraman. Sog' salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.